Assalomu alaykum, Yangi bozor kanalining hurmatli obunachilari, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari, российский sigir ishqibozlari. Xudo xohlasa, akalar, 2025-yil 7-may, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida, Xudo xohlasa, mollarimiz zo'rlardan chiqishda davom etyapti. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib, bittadan laykni bosib qo'yasizlar, akalar. Molni qarang, birinchisiga mana российский порода molimiz bor. Номер один, akalar, ishqibozlarga sotiladi. Chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz, akalar, shuni. Mana. Sut o'ta yumshoq. Bolani ham berib bergan mana. 30 litr sutdi. Mana. Yelinlarni qaranglar jonivorni. Simenta novvosga qo'yilgan gibrid bolasi. Bolani qaranglar, mana oq tumshuq. Oq kalla gibrid toza. Bolani qaranglar, akalar. O'ta tiniq. Mana jonivor. Nechinchi qorga tug'dimi? Tishlarni qaranglar, akalar. Qilich tishlangan. Buni qaranglar. Mana joning sog' aka. Bolasi novvoscha? Bolasi bu qo'ygan mana. Keling. Bu qo'ychi. Faqat olib keling, sovib ko'rsatib beramiz. Bu qaranglar jonivorni. Ishqibozlari bormi, akalar? Oppoda yana yonyapti. Ranglari ham o'ta tiniq. Toza российский порода. Narxi nechi pul buni? 60 million. 60 million. Kam bor. Hadi bo'ladi. So'skalarga ham e'tibor berib beringlar, akalar. Oq yelin, oq tutay, yumshoq. Mana joningiz sog' aka. Mana ishqibozlarga tavsiya qilaman, akalar. Turini sog' beringlar, ko'rasizlar. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bo'ladi. 2 bo'lgan. 2 sutka bo'lmabdi hali buzagiga. Yuvoshliklari o'ta yuvosh jonivor. Tishlarini yurashlari o'ta yumshoq jonivor. Ishqibozdan aloqaga chiqaverasizlar, yana. Bemalol ko'rasizlar. Narigilarni ham ko'rsatamiz. Sog'larni ko'rsatib bering buni. Ko'ringiz zo'r. 30 litr berib o'ynab turib. Boqishlariga qarab beraveradi ag'ana, akalar. Sut beradigan mol bu. Yaxshi ogoh bersa yana bolasiga. Bu qaranglar. Jonivorni. Mana akalar. Sog'layapti jonivor. To'g'ri yo'lini, to'rtta oyog'i qonigacha desib olasizlar. Yerlari o'ta mягкий. Bundan tashqari mollarimiz serob. Keyin bag'da bo'zachalarni olib chiqiladi baqa. Mana. Mana shu bo'zalar ham sotiladi, akalar. Simental bo'zalar bor. 7 bosh. Telefon qilsalar videolari bor, mana shular tashlab berilaveradi. Bag'da simentallar hammasidan bor. Mollar serob. Tayyor mana sigir bo'lganlarni bitta-bitta olib chiqib ko'rsatib, xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib berilaveradi. Ustiyasi o'ta yumshoq. Apparatni topsa bilmaydi. Qo'l apparati indamaydi. Tanlamaydi. Aloqaga chiqib qo'yasizlar aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Akalar, bu bo'za nima deyapti, joning sog'lig'i. Bu qarang, nigohlarini. 2 sutka endi bo'ladi, xudo xolasa. Rossiyskiy baroda molimiz tuqqan. Simentalga rossiyskiy gibrid. Ishqibozlarga mana 30 litr sutga beramiz deyishyapti. Tishlari 6 kilo. So'zkalari o'ta yumshoq. Hali o'g'izda turibdi. Ishqibozlarga sotiladi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida turibdi. Bolani qarang. 2 sutka endi bo'ladi. Tiniq yer olgan. Qiziqqanlar pastki nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Jonivor. Jonivorlar qaranglar akalar. Bir tekkisi bo'libdi. Turi o'yin. Toza sementallar 100. Birinchi qorin mashinasi. Bunisi ham bir, bular ikkidan. Novot rangini qaranglar. Sochlarini, ha, joning sog'ligi. Cho'lkalarini qaranglar. Mana orqa qismlari ham bir xil turib olishibdi. Joning sog'ligi. Birinchi qoringa yelinchalarni qaranglar. Jonivorlarni. Ishqibozlar bormi akalar, sotiladi. Qiziqqanlar pastki nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Cho'shka tarib turibdi. Cho'lkasiga baho beraverasizlar.